Hürmetli vatandaşım, bugünkü leksiyemizle başlayımız. Leksiye Gazi Roze, Washington'dan sözleyimiz. Prezident Obama, Vietnamga qaratgan harbiy qurol yaraq embargosini bekor qildi mavzuli xabar. 5-ayning 24-kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Vietnamning davlat raisi Chin Dagwang haftaning 1-kuni Xonuyda Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Obama bilan suhbat o'tkazgandan keyin Birleşme muxbirlarni kutib olish yig'ini o'tkazib, kutgandek Amerikaning Vietnamga qaratgan uzun muddatli harbiy qurol yaraq embargosini bekor qiladiganligi to'g'risida xabar e'lon qildi. Prezident Obama muxbirlarni kutib olish yig'inida yuqorqi xabarni dalilladi. Prezident mundaq ko'rsatdi. Amerika Vietnamga qaratgan harbiy qurol yaraq embargosini butunlay bekor qildi. Prezident Obama mundaq ko'rsatdi. O'tgan bir asr ichida Amerika bilan Vietnam hamkorlik va to'qinishlarni boshdan kechirdi. Ikki davlat munosabati normallashgan 20 yildan keyingi bugungi kunda ikki davlat munosabati yangi bir bosqichga kirib keldi. Hurmatli Prezident Obama, 24 soat aeroplanga o'tirib Vietnamga yetib keldingiz ve Amerika-Vietnam munosabatini normallashtirishga yoki normallashishga ega qildingiz. Bu qatam safaringiz Vietnamdan endi Yaponiyaga qaratildi. Yaponiyadagi ziyorat intayin muhim ziyorat. Yaponiyadagi ziyorat 7 davlat boshliqlarining yuqori darajaliklar yig'ini. Yig'iniga qatnash taraqqiy topgan davlatlarning yig'iniga qatnashdi. Şu munosabat bilan hurmatli Prezident Obama Hiroshima orolini ziyorat qildi. Hiroshima oroli 1945-yil 8-ayning 6-kuni Amerika Qo'shma Shtatlar armiyasining atom bombasi bilan zarb berishiga uchragan. Bu qatim Prezident Obamaning bu shaharni ziyorat qilishi va yoki shu vaqtdagi vafot bo'lgan qurbon bo'lganlarga esdashlik bildirishi bu insoniyat tarixidagi bir mo'jiza. Bo'libmi Ikkinchi dunyo urushi Osiyo Tinch okean urushi oxirlashgandan keyingi 70 yil mobaynidagi yuz bergan intayin zo'r siyosiy voqea. Bu to'g'rida hozir dunyo ko'zini tikmoqda. Bütün dünya bu yig'inga va Prezident Obamaning Hiroshimani ziyorat qilishiga ko'z tikmoqda. Bizning fikrimiz shundaqki, bizmi oddiy grajdan sifatida yoki dunyoning bir fuqarosi sifatida yoki Amerikaning bir fuqarosi sifatida Prezidentimiz Obamaga shundaq umid talablarni qo'yamizki, xuddi ayni chog'da 1987-yili Prezident Reagan Germaniyaning Brandenburg ko'chasida Prezident yoki shu vaqtdagi Bolsheviklar partiyasining sekretari Gorbachevga murojaat qilib, bu tamni Berlin temini o'rvitayli. Berlin temini o'rviting Mr. Gorbachev degandan keyingi 3 yil mobaynida yoki 3 yildan ortiq vaqt ichida Sharqiy Yevropada, Rossiyada, olamshumul sobiq Sovetlarda olamshumul o'zgarishlar bo'ldi. Shu vaqtda dünya matbuotlari aktiv oldi shundaq bir xulosa chiqadi. Ya'ni Yalta konferensining Yevropa strategiyasi yemirildi, gumron bo'ldi. İşte Berlin birleşti. Şu esnada Rusya parçalandı. Baltık bo'yidagi 3 davlatmi shuningga munosib oldi. Shundaq shartnoma bilan setilgan Baltık bo'yidagi 3 davlat mustaqilligini asli keltirdi. Bugungi safaringizga qaraymizki, hurmatli Prezident Obama, siz vazifaga o'tirgan vaqtda men Osiyo Tinch okean rayoning prezidenti bo'laman degan edingiz. Bu ishni ishga oshirdingiz. Chunki bizning nazarimizda siz belgilagan siyosat yana Amerika Qo'shma Shtatlarining tashqi siyosati Osiyoga yetkazdi.
siz Asiyaga yetkidiniz, Asiyaga dikkat ağdırdınız, Asiyaga köngül böldünüz. Şunun üçün bugün sizin siyaset menteqinizden rivacı ve terakkiyat üstüde ahırı xulasa, ahırı logikalı xulasa bizden nazarimizce qandaq buluş gerek? Hürmetli Prezident Obama, siz bu qatım Hirosimani közden köçürgendeki ziyaret kılgan vaqtda Şiki dünya uruşu yani Asiya Tinç Okyan uruşu rayındaki vaziyetinin ahırlaşqanlığı yoki 70 yıllığı. Muşundaq bir günde Asiya stratejisi yani Irak Şarq stratejisi Yaltı konferensinin Irak Şarq stratejisinden bugün biçit bolğanlığın jakarlaşqa tamamen hukukluksuz. Ve şundaqla dünyaga hem Rusya Federasyasının prezidenti Vladimir Putinga ve Japonya'nın veziri Shinzo Abe'ga müracaat elan qilish tamamen hukukluksuz. Biz sizden şundaq xulasa ve şundaq yakin çıkarıp Asiya Tinç Okyan uruşu ve uruşdan keyinki 70 yıllık tarixqa xatime berişinizni xulas qilishinizni ümit qilamiz. Xulas çıkarışınızını ümit qilamiz. Bu sizden siyasi mirasınız bulup qaldı hürmetli Prezident Obama efendim. Bu sizden en ahirki Asiya seferiniz buluşu mümkün. Belki bu seferde biz şunu görüp yettik ki Amerika'nın kaydesi diplomatik resmiyetleri bu hiç etkandı prezident. Yaki 2. 3. derecelik Amerika devlet rehberleri Asya'ya ziyaret çıkkanda avval Japonya, ondan Cungunu ziyaret kılış gerek. Lekin bu qatam siz bu resmiyetini bozup taşlap bevosita Vietnam'ni ziyaret kıldınız ve Vietnam'da 100 yıllık tarixini xulasıldınız. Endi ahirki sefer belki Japonya, belki Asya Tinç Okyan uruşunun en ahirki xatimesi. Şundaqlı işinimiz ki Prezident Obama bu qatam siz Japonya'da Hirosimani közden köçürgende Şiki dünya uruşdan keyin qilib qalgan meselelerni hal qilish ve bunun ahir xatimi sübtide şundaq jaranlık notok so'zlaydiganligingizga işinimiz hürmetli Prezident Obama.